Ye, o'rtoq, kel, tinchmisan? Tuzukmisan, charchamayapsanmi? Joylarni yorib tashlabsan, og'ayni. Bilasanmi, vaqting qanaqa? VIP. Unda somsalarga qarab tur, shundoq magazinga kir chiqay. Bo'ldi, faqat somsangdan yema, maylimi? Ha, bemalol tez kelaman. Bo'ldi. O'rtoq, charchamadingmi? Aka, zakazim tayyormi? Mana aka zakazingiz. Пустой-ku bu. O'rtoq, ichidagi somsa qani? Yedim? Hammasinimi? Ha? O noisob bitta, ikkita, 10 ta, 50 ta somsani yesam, bu bo'lmaydi yana. Bitta somsaga shunchalik qilyapsanmi? Aka, hozir men sizga ta'mirdan свежий beraman, maylimi? Bo'ladi, bo'ladi, zo'r. Men ketdim, gaplashamiz. Noisob zakaz hammasini ham yeb qo'yadimi? Oba! Alo, Doni. Ahmad oldiga keldim hozir Gulzordagi somsachaga. Ikkita somsasini yedim, vog'ma qilib tashyapti. Quruqdan chiqarib yuborlaring, pastni. Nima? Shashlikxona ochdim deysanmi? Как раз o'rtoq qora ochdi. Shashlik qo'yib tur, hozir boraman.